Hop, assalomu alaykum hammalarga. Hop, xudo xolasa mana keyingi zakazlarimiz ham tayyor bo'ldi. Bu safar tabiiy sasna yog'ochdan 2 ta rom, 3 ta eshik tayyorlab berganmiz. Hop, bu eshik romlarimiz yog'ochdan bo'lgani uchun ozgina naqshinkor qilib chiroyli holatda qilib berdik. Hop, bu eshik romlarimiz o'zimizni Andijonni asakasini Mo'min akamizning xonadoniga tayyorlab berdik. Hop, eshik romlarimizni fasonlarini o'zlari tanlagan, faqat derazamiz bunaqa bo'lmaganda oddiy edi. Biz razmer tushgani uchun ozgina fantaziya qilib, shunaqa gul o'ymakorlar qilib, fantaziya qilib chiroyli holatda qilib berdik. Hop, hozir sizlarga bularda razmerlari, narxlari, nech pul bo'lgan, qo'shimcha nimalar qilingan, nech kun tayyor bo'ldi, xudo xolasa hammasini aytib boramiz, ko'rib turasizlar. Hop, eshigimiz razmeri endi 1.20 ga, bo'yi 2.30 bo'lgan. Joy eshigimiz razmeri bir xil. Fasonlarini o'zi akamiz shu holatda tanladi. Bu bitta eshigimiz addenli mehmonxonaga bo'lgani uchun shu fasonda qilib bering dedi. Hop, derazamiz bo'yi 1.75 ga, eni 2 metr bo'lgan. Fasoni buzilmasligi uchun ochiladigan ko'zni ikki chekkaga qo'yib berganmiz. Skromni chiroyli holatda. Ortiqcha sodda ham bo'lmagan, ortiqcha gulbazak bo'lib, bachkani ham bo'lib ketmagan, skromni holatda. Eshiklarimizni kirish xotiga moslab, zamogini o'ngga chapga qilib moslab berganmiz. Oddiy soda bo'lmasligi uchun tagiga shunaqa gul o'yma qo'yib, bunaqa gullar yopishtirib, chiroyli holatda qilib berdik. Shu ham eshikka vid beradi, chiroyli bagati turadi. Hop, yurganda, ochib olganda aynaga taraqlab, salgasini boshligiga tegmasligi uchun har bir ko'zini germetika, chekkasiga germetika qo'yib solib chiqqanmiz. Derazalarga ham xuddi shu holatda. Bular derazadan sovuq kirib bo'lmasligi uchun eshikning o'zini korobkalariga ham mana rezinka solib qo'yganmiz, sovuq kirmasligini oldini oladi. Ham o'yinlar mana germetika bo'lgan. Bu yerdan sovuq kamroq kiradi. Bular shunaqa narsalar qilingan. Korobkamiz har doimdek yog'ochdan, hop, 10 ga 4.5 sm qalin korobkadan qilingan. Abnarishlarimiz ham 9 lik. Kesaklarni chekkadan qirini o'ldirib, chiroyli holatda qilib berganmiz. Tabiiy narsa, taramlarini ko'ringlar. Yog'och baribir tabiiy narsa boshqacha chiqadi. Hop, bunimizdan shu fasonda bo'lgan skromni chiroyli holatda, ortiqcha gul bezaklarsiz chiroyli holatda. Hop, bularmizga aynagidan tashqari, bilasiz, har doimdek o'ziga eshikda o'ziga shumkalar, tepa tomon, yonboshlariga shumka qilib berganmiz. Chiroyli turishi uchun nalishni karnizlar qilib, vid berish uchun nalishni karnizlarni ham skromli holatda artish hisobini ham olib, ortiqcha gullarsiz chiroyli qilib berdik. Hop, endi bularimizni narxiga keladigan bo'lsak, bu yerda 2 ta katta rom, 3 ta eshigimizning narxi xuddi shunaqa fasonlarda 17 million so'mga hamma yog'ini tayyor qilib berganmiz. Gulomani ham ko'ringlar, oddiy qilib qo'yib qo'ymasdan bortma qilib o'ydirganmiz. 3D qilib bu yoqqa bort chiqib turadi. Chiroyli turadi. Endi bu ustaxonada turgani uchun shunchalik. Xonadonga borgandan keyin bu o'zini joyida, remontlardan keyin eshik-romlarini bundan ham chiroyli vid beradi. Xudo xolasa xonadondan syomkasini qo'yamiz, отделкасы bo'lib qoladigan, ko'rib tursanglar, inshaalloh qo'yamiz. Bemalol agar yoqsa, sizlar uylarga ham qilib bera olamiz. Xo'p, bularimiz metr kvadratga keladigan bo'lsak, eshigimiz bu fasonda bo'lsa 1.200.000. Xo'p, bu fasonda bo'lsa metr kvadrati 1.300.000. Derazamiz 1.100.000 so'm, 1 million so'm, 1.200.000 so'm. Endi razmeriga, fasoniga qarab derazamizni kam ko'zini kelishaveramiz. Xo'p, endi yog'ochlarimizni metr kvadratiga keladigan bo'lsak, metr kvadrati 500.000 so'mdan boshlanadi. Yog'ochlarimizni metr kvadrati u yog'i 1.5 million so'mgacha bor. Bular 1.200.000 so'm, 1.300.000 so'mlik variantda qilingan. Xolasizlar, mana shu eshikni bit eshigimiz eni 1.20 ga, bo'yi 2.30 bo'lgan. Shu eshikda misol bit eshigimizning narxi eng arzoni 1.5 million so'm chiqadi. Bu yog'i 3 million so'mgacha tayyor bo'laveradi. Telegram, WhatsApp, imolar bor. Nomerimizda 99 607 6900. Aloqa chiqib yo'qsanglar, katalogini tashlab beraman. 1 qanot, 2 qanot, 1.5 qanot hammasini o'zingizga yoqqan holatda, xohlasanglar kraskalik, xohlasanglar oddiy lakli holatda qilib beramiz. Ko'pchilik lak sepsa, yog'och shunaqa o'zi jigarim tushsa kirib oladi deb o'ylagan, yo'q, unaqa emas akalar. Bu holatda chiqarish uchun kimdir biladi, kimdir bilmaydi, aytib o'tamiz. Bu karashni svetga holatda chiqarish uchun yog'ochimizni 3 slot kraska sepamiz. 3 kun bo'lib. Chunki yog'ochni o'ziga yaxshi shimadi, qavjiramaydi. Ustidan bu uzoq xizmat qilib, blesk bo'lmagan uzoq turishi uchun ustidan gruntovka berib, kraskani ustidan, keyin uning ustidan mayin shlipovka qilib, keyin lak sepamiz. Shunda kачествоsi uzoq turadi, qavjirash ancha-muncha qavjiramaydi, blesk uzoq turadi.
Yog'ochlar rangi ham ertaga kelib o'zgarib boshqa narsa bo'lib qolmaydi. Endi uni shunga ham o'zi biladi. Endi biz aytib o'tish vazifamiz, aytib qo'ydik. Shuning uchun narxlari shunaqa qimmatroq. 17 million so'mga 3 oy eshigimiz tayyor bo'ldi. Endi xuddi shu razmerda sizlarda ham eshik rominglar bo'lsa, fasoniga, kraska bor yo'qligiga qarab 3 ta eshik, 2 ta rominglar razmerlarga qarab 8 million so'mdan 20 million so'mgacha tayyor bo'laveradi. Bu yog'ini joylarga qarab, xudo xolasa maslahat berib, inshaalloh hammasini qilib bera olamiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Xudo xolasa hamma ma'lumotni berdik. Qo'ldan kelgancha ustaxonamiz Andijon viloyat Buloqboshi tumanida. Xizmatimiz vodiy bo'lib, eshik romlarni oz ko'piga qarab kelishadigan holda qilib beramiz. Bitta ikkita eshik romga uzoq joyga bora olmaymiz, to'g'ri tushunasizlar. Romni ham orqa tomonini ko'rayotgan bo'lsanglar, 20 santimetrlik butun yog'ochdan qilib berganmiz. Butoqlari yo'q, tiniq holatda. Zapchastlarni ham o'zini rangiga moslab bir xil komplekt qilib berganmiz. Xudo xolasa hamma ma'lumotni qo'ldan kelgancha berdik. Kuzatib bo'lganingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.